Sava azim fenomenini man birinchisini aytgan bo'lardim. O'sha Sovet davrida juda ko'p jamoat arboblari, davlat arboblari o'tdilar. Katta qismi o'sha tuzumning butun alimsiga berilib ketib, deyarli o'z xalqidan uzilib qoldi. Sarvar Azimov'ın en katta o'sha fenomeni, ya'ni o'ziga xos xususiyati, noyob xususiyati o'sha Sovet davlat iyerarxiyasida katta o'ringa ega bo'la turib, o'z xalqini, millatini manfaatini unutmaganligi. Bu juda ham katta gap. O'zi ta'riflaganidek, u ming bir buloqlari qaynar, tog'u qirlar Borsuldoq dala yu bog'lari, tep-tekis cho'lu biyobonlari va ayniqsa odamlari qayroqiday pishiq bo'lgan Jizzax shahrida tug'ilgan edi. Aniqrog'i, xalqimizga Hamid Olimjondek dilbar shoirni bergan xonadonda dunyoga keldi. Ammo hayot deganlarning har doim ham odam bolasining xohish irodasiga bo'ysunmaydigan shafqatsiz qonuniyatlari borki, uni chetlab o'tmoqning imkoni yo'q. Hamid Olimjondek yetuk shoirning o'limi nafaqat uning muxlislarini, balki oila a'zolarini ham cheksiz qayg'uga cho'lg'adi. Ayniqsa, jigar go'shasidan ayrilish onaizor Kamila aya uchun og'ir bo'ldi. Endigina 21 yoshga yetgan bo'lishiga qaramay, akasining o'rnini to'ldirishga harakat qilgan Sarvarga esa oson kechmadi. Hamid tog'am vafotlaridan keyin Sarvar tog'am bor yo'g'i 21 yoshda bo'lgan ekanlar. Ana shu vaqtida butun oilani tashvishlarini o'zlarining zimmalariga olibdilar. Bu kishi uchta singillariga nafaqat aka, balkim ota vazifasini bajara boshladilar. Va Kamila onamizga suyangan tog' deb bir kuchga aylanar ekanlar, yoshlarga qaramasdan. Shu paytida ayam ko'p men muhabbatoy eng kichkina Sarvar akamlarning eng kichkina singillarini qizlari bo'laman. Ayam juda ham ko'p islardilar. Maktabga olib borganlar bor, yo'q 17 yoshda bo'lganlar. Ayamni qo'llaridan ushlab maktabga olib borganlar birinchi bo'lib turib. Keyin institutga kirganlardan keyin ana shu institutga kuzatganlar. Ilmiy ishlarda hamma vaqt yonma-yon bo'lib turib, butun mana shu qiziquvchanliklari, tarbiyalashlari singillariga o'z ifodasini topibdi. Chunki bu singillar keyinchalik hammasi oliy ma'lumotli bo'libdi. Bu o'zidan o'zi bo'lgani yo'q. Bu juda ham katta mehnat betda yotibdi. Akani mana shu mehribonligi, akani zihni, akani munosabatlari va albatta mana shu munosabatlar opa singillarni yanada jiplashishga xizmat qilgandi. U umri davomida elning faxrli oilasi nomi va shanini ardoqlab yashadi. Sarvar Azimov bo'lib tanilguncha qancha-qancha tog'u toshlardan o'tdi. Hududsiz bo'lib ko'ringan yaydoq cho'lu biyobonlarni kezdi. Hayotning o'nqir-cho'nqir chig'iriqlaridan o'tdi. Gohi oldinga ildamlab yiqildi. Gohida qiynalib bo'lsa ham o'zi o'rnidan turdi. Jizzaxda tug'ilganlar, Jizzaxda katta bo'lganlar. Keyin bu yoqqa Toshkentga o'qishiga eng foydali bizga kechki paytda bu kishi bilan qani yuring aylanamiz. Aylanardik-da, o'sha yerda bahs bo'lardi, ko'p narsalarni eshitganman. Aytdilarki, o'g'lim, men hech qanaqa boylik senga qoldira olmayman. Lekin bitta narsani aytamanki, shu narsani yaxshi tushunib, keyin o'zing bilasan. Hech kimdan qarzdor bo'lmagin. Ana o'shanda boshing osmonda bo'ladi. Va shunaqa gaplarni hech esimdan chiqmaydi. Mana shu hayotli prinsiplari o'zi shunaqa edi.
для всех детей самое святое – это родители. Это папа и мама. Ota-onalar har doim farzandlari uchun aziz va ardoqli hisoblangan. Men ana shunday betakror ota-onam bo'lgani uchun faxrlanaman. Ular bizlarni yuksak darajada tarbiyalab, o'qitishdi. Biz 4 nafar farzandlar, 3 o'g'il va men otamning yagona qizimman. Ota meni juda yaxshi ko'rardilar. Единственный, он меня очень любил. Men yozuvchi sifatida Imom Buxoriy haqida, Imom Maturidiy haqida va Mashhur yetti pirni namoyandalari Hazrat G'ijduvoniy, Hazrat Amir Kurol, Bahouddin Naqshband haqida asarlar, badiy asarlar yozdim. Xo'ja Ahror Vali haqida asar yozmoqchiman, chunki Xo'ja Ahror Vali ham juda kuchli tariximizdagi namoyandalardan bittasi. Men shu asarlarni yozar ekanman, ularni har bir asarimni qahramonini falsafasini, dunyoqarashini o'rganaman. Xo'ja Ahror Valini dunyo qarashini o'rgandim, uni falsafasini o'rgandim. U bitta gap aytadi. Bu kunuzu kunmukka tushib ibodat qilib Allohga yaqinlashish mumkin. Lekin odamlarga yaxshilik qilsang, Allohga tezroq va yuqoriroq yaqinlashasan dedi. Men buni o'zim sinab ko'rdim o'zimning hayotimda. Shu nuqtai nazardan olib qaraganda buyuk o'zbek Arbobi büyük o'zbek farzandi Sarvar Azimov juda shu Xo'ja Ahror Valini falsafasini o'zlarini hayotlariga tatbiq qilganlar. Butun hayotlarida faqat odamlarga, jamiyatga yaxshilik qilganlar. Sarvar Azimovni onasi tengqurlarning sarvari bo'lmog'i uchun tuqqan bo'lsa kerak. Uning butun vujudidan salobat yog'ilib turar edi deya yozganida adabiyotshunos olim Ozod Sharofiddinov. Agar Sarvar aka astoydil tikilib qarasa, bu nigoh qarshisida har qanday odam dovdirab qolishi hech gap emasdi. Yaratgan egam uni kelishgan qaddu qomat u bo'ybast, aqlu farosat va yuksak odamiylik bilan siylagan edi. Shuning uchun bo'lsa kerak, juda yosh paytida yoq unga omad kulib boqdi. Mening otam yorqin iste'dod sohibi, davlat va jamoat arbobi, yozuvchi va diplomat edi. 33 yoshida yoq O'zbekiston yozuvchilar uyushmasini boshqargan. 36 yoshida juda yosh paytida Respublika Ministrlar Soveti raisi o'rinbosari va tashqi ishlar vaziri ham bo'lgan. Стал заместителем председателя Совета министров и министром иностранных дел. У адам, билясизми, собиқ эссернинг давлат аппаратида жуда катта ўринга эга бўлган, мавқеига эга бўлган. Кремльда ҳам ўша политбюро ва палбюро дейилади. Политбюро дем жуда катта обриси бўлган. Сарвар Азимов бундай-бундай одам ишни битира олмаган ишларни bitirgan. Akademik Naim Karimov Sarvar Olimjonovichga aspirant bo'lgan ekanlar. U kishiga aniq yo'nalishlarni bergan Sarvar Olimjonovich va shunday bir xotiralarini mana shu kitobda chiqyapti. Shunday gapirdilarki, Sarvar Olimjonovichga o'xshagan shaxslar 100 yilda bir biz nodonlar yashayotgan jamiyatga bir kelib ketadilar degan. Papa очень дружил. Otam Komil Yashin, Halima Nosirova, Mukarrama Turg'unboyeva, Muxtor Ashrafiylar bilan do'stona aloqalar o'rnatgan edi. Bayramlarda ularning bizning uyimizda tez-tez yig'ilishib, ko'rishib turganlarini hech qachon unuta olmayman. Bu bizlarga cheksiz quvonch hadya etgan. Уже в детстве их всех видели. Kasbim o'zim musiqachiman, dirijorman. Lekin mashq qilishim kerak. Vaqtli tur. Ertalabdan boshlab qadamlarni eshitsam, ani zinadan ko'tarib, darrov skripkani olib, darrov davo. Go'yoki, lekin yaxshigina o'rgatib qo'ydilar. Sarvar Azimovning 33 yoshida O'zbekiston yozuvchilar uyushmasi raisi lavozimida ish boshlashi ko'pchilik ijodkorlarni mamnun etgan bo'lsa-da, ayrimlar bu lavozimga kelishida
uning yaqin qarindoshi Sharof Rashidovning ta'siri bo'lgan. Aks holda amal pilapoyalardan bu qadar tez ko'tarila olmasdi deyishdi. To'g'ri, ma'lum ma'noda Sharof Rashidovning yordami tekkan bo'lishi mumkin. Ammo Sarvar Azimovning o'zida ham yetuk shaxslarga xos yuksak iqtidor va qobiliyat bor edi. Shuning uchun uning mavqeyi obro' e'tibori oshib bordi. Men Vafa bilan nashriyotda ishlayotganda yozuvchilar uyushmasini yig'ilishi saylov bo'ladigan bo'lib qoldi. O'sha paytda Komil Yashin rahbar edi. 2-ta 3-ta nomzodlar bor edi. Birdan ya Sarvar Azimov ham nomzodi bor ekan degan gap tarqaldi. Shu gap tarqalgandan keyin hamma quvondi, ham hayron ham quvondi. Nimaga deganda u kishi chet elda edi-da. Sarvar Azimov degandan keyin hamma yozuvchilar birdan shu odamni xohlab qolgan. Sarvar Azimov prezidentimga paydo bo'lganda odamlar qarsa chalib yubordi. Xursandchilikdan. Sadulla Suyevda bir gaplari bor. Sadulla Suyev eslaydi xotiralarda. Men bevosita shu ishga guvoh bo'ldim. Sarvar Alimjonovich amalga Soyuzga rahbar bo'lganlardan keyin birinchi qilgan ishlari aytdilar, kotibga menga yozuvchilardan tushgan arizalarni olib keling dedilar. Yozuvchilardan juda 3 tomga yaqin arizalar tushgan ekan. Hammasi birov uydan qiynalgan, birov mashinadan qiynalgan, birov og'ir moliyaviy sharoitdan nima qilingan. Deyarli hamma shu arizalarni hammasini Sarvar Olimjonovich ijobiy hal qilganlar. Birinchi navbatda yozuvchilarga, ayniqsa yoshlarga Darxondan, Darxondagi o'sha paytda qurilgan uylarda bemalol shaharda mana man degan hovlisiga alishtirish mumkin bo'lgan joydan Darxondan hovli nimaqanlar va mana Humo arenasining yonida yozuvchilar uyushmasi uchun alohida uy qurganlar va eng muhimi hali ko'pchilik hali bilmaydi bu faktni o'sha Dormondagi yozuvchilar uchun qurilgan binoni ham bevosita Sarvar Olimjonovich o'zi tepasida turib shuni nima qilgan. Sarvar Azimovni biz birinchi galda arbob undan keyin masalan dramaturg, olim va albatta diplomat, ya'ni rahbarlik lavozimlarida ko'p ishlaganliklarini bizlar bilamiz. Sarvar Azimov ko'p rahbarlik vazifalarida ishladi. Natijada uning vaqti ko'pincha mana shunday bir xalqimizning hayoti uchun, davlat ishlari uchun sarf bo'ldi. Shunga qaramasdan uning ijodkor sifatida ancha ajoyib asarlari paydo bo'ldi. Bu dramaturgiyada juda ham yaxshi asarlar yaratdi. Masalan, Qonli sarob degan, Yulduzlar jamoli degan, yana juda ko'p Oppoq tong qo'shig'i degan. Shunga o'xshash dramatik asarlari teatrlarimizning sahnalaridan tushmadi. 1957-yilda Toshkentda Osiyo va Afrika yozuvchilarining birinchi xalqaro konferensiyasi bo'lishi kerak edi. Qisqa muddatda haddan tashqari ko'p ishlarni amalga oshirilishi talab etildi. Bundan tashqari Sovetlar mamlakatiga chet el yozuvchilarining kelishki ko'ndirish, qisqa vaqt ichida ularni asarlarini tarjima qilish va yana ko'plab tashkiliy vazifalarni uddalash ancha muncha odamni qo'lidan keladigan ish emasdi. Lekin konferensiya muvaffaqiyatli o'tdi. Bu ishlarda Sarvar Azimov katta rol o'ynagan rahbarlardan biri bo'ldi. O'z vaqtida Sharof Rashidovichdan so'raganlarki, Sharof Rashidovich, siz juda band odamsiz. Qanday qilib shunday kitoblar, romanlarni yozishga vaqt topasiz deganda Sharof Rashidovich javob qilgan ekanlar. Endi biz bu ijodiy ishlarni uyqu hisobiga qilamiz. Kechasi uyquni kamaytirib, mana shu ijodiy ishlar bilan shug'ullanamizda. Boshqa bizning choramiz yo'q deb javob bergan ekanlar. Sarvar Azimov haqida ham shuni aytish mumkin. Yurtdan ham uzoqda bo'ldi, ko'p elchilik vazifalari bilan band bo'ldi bu odam. Shunga qaramasdan u qalamni qo'ldan qo'ymadi. Doim uni yozgan asarlarini o'quvchilar sevib o'qishardi.
Adabiyotshunos, olim, yozuvchi, dramaturg Sarvar Azimovning uzoq yillar tashqi ishlar vaziri yoki SSSRning bir necha mamlakatlarda elchilik vazifasida ishlashi ko'pchilikda har xil savollar va qarashlarning vujudga kelishiga sabab bo'ldi. Sarvar Azimov nafaqat ijodkor, adabiyotshunos, olim va shu bilan birgalikda davlat va jamoat arbobi darajasiga ko'tarilgan shaxs ham edi. Uning miqyosi baland edi. U ijodkorligidan, mansab egasidan tashqari ham shaxsiy fazilatlari bilan ko'pchilikning e'tiboriga tusha boshlagan edi va nafaqat O'zbekistonda, hatto SSR miqyosidagi rahbarlar ham unga alohida bir nazar bilan qaray boshlagandi. Ana shunday paytda Sharof Rashidov buning mavqeini ko'tarilib ketishi o'zining O'zbekistonni birinchi rahbari sifatidagi o'rniga da'vogar sifatida ko'ra boshlaydi Sarvar Azimovni degan gaplar aytilgan. Sarvar Azimovning o'g'li Komil Azimovning aytishiga qaraganda, haqiqatan ham otasining nufuzi oshib borgan va qolaversa Sharof Rashidov bilan ular hamyurt va qarindoshligi bo'lgan va ma'lum ma'noda ular o'rtasidagi ziddiyatlar bo'lganmi degan savolimizga o'xshi ziddiyatlar bo'lmagan. Aksincha, Sharof Rashidov otam bilan nihoyatda samimiy munosabatda bo'lgan. Lekin uning o'zining o'rniga otamning da'vogarligi bilan bog'liq fikr uning xayoliga kelmagan bo'lsa kerak degan fikrni aytdi. Ayrim ijodkorlar va siyosatchilar aytadiki, Sarvar Azimov juda ham miqyosi baland edi, nufuzi baland edi, u siyosatda, adabiyotda, hayotda juda katta baland nuqtalardan turib yondashardi masalaga. Shuning uchun uni miqyosi, obro' e'tibori SSR darajasida juda katta edi. Balki haqiqatan mana shu uni kattaligini, miqyosini oshib borishi ma'lum ma'noda Sharof Rashidovni tashvishga solgan bo'lishi mumkin degan fikrlar ham bor. Bundan tashqari, o'sha paytda SSRning tashqi ishlar vaziri bo'lgan Gramiko Sarvar Azimov bilan yaqin munosabatlarda bo'lgan ekan. Andrey Andreyevich Gramiko, ministr inostranных дел. Tashqi ishlar vaziri Andrey Andreyevich Gramiko otamning layoqatini qadrlab, juda ham hurmat qilardi. Ayniqsa 1966-yilda Toshkentda Pokiston va Hindiston davlatlari o'rtasidagi kelishmovchilikni murosaga keltirib, Lal Bahodir Shastri va Ayubxonlarni yarashtirishiga bag'ishlangan konferensiyada otamni ko'rsatgan xizmatlarini ko'rgan Gramikoning otamga nisbatan ishonchi yana ham oshgan. Shuning uchun Gramiko Birlashgan Millatlar Tashkilotining bir necha sessiyalariga otamni o'zi bilan birga olib bordi va o'zi qaytgach, mening otam Sovet delegatsiyasini boshqarar edi. Sovetskую делегацию. Sarvar Azimov ko'p yillar SSRning Yaqin Sharq mamlakatlarida elchilik qildi. Mayda-chuyda gaplardan baland, yuksak tafakkurli insonlar hayotning turli jabhalarida ham o'z iqtidorini namoyish eta olishini Sarvar Azimovning elchilik faoliyatida kuzatish mumkin. Yo, там был Sarvar Olimjonovich Azimov, это изумительный посол. Sarvar Olimjonovich Zukko betakror va ajoyib elchi edi. O'shanda o'zbeklar SSRning faqulotda va muxtor elchilari sifatida Yaqin Sharq mamlakatlarini egallagan edi. Suriyada Nuriddin Muhiddinov, Livanda Sarvar Azimov, Ummonda Rafiq Nishonovlar elchi bo'lib ishladilar. Azimov bu mukammal tug'ma iste'dod sohibi darajasiga ko'tarilgan. U bilan bog'liq bir voqea bo'lgan. Livanning bosh vaziri elchilarni qabul qilgan edi. O'sha qabul jarayonida qatnashishga shoshilib, men haydovchini tezroq haydashga undadim. Shunda Sarvar Azimov haydovchini sekinroq yurishini, shaharni biroz aylanib keyin bemalol borishimizni aytgandi. Hayron bo'lib, sababini so'radim. Agar hammadan oldin borsang, har kelgan odamni o'rningdan turib kutib olishing kerak. Agar keyroq borsang, hamma seni o'rningdan turib kutib oladi va eshitadi. Buni unutma dedilar. Haqiqatan ham Azimovni ko'rishi bilan hamma o'rnidan turib ketdi. Hatto Amerika va Yevropa davlatlarining elchilari turgan joyida qotib qolishgan. U juda ham salobatli, zukko va bilimdon odam edi. Chunki u O'zbekiston tashqi ishlar vaziri, O'zbekiston yozuvchilar uyushmasi raisi lavozimlarida ishlab, katta tajriba orttirib, keyin elchilik faoliyatini bajarishga
kirishgan edi. Levanskiy vlasti shitali. Pochemu? Potomu shu imenno Azimov sozdal vot takuyu atmosferu. Ya khochu skazat' что весь Men shuni aytmoqchimanki, O'zbekistonning madaniyat qatlamlari vakillari, san'atkorlari Sarvar Olimjonovichni juda yaxshi ko'rardilar. Va o'zlarini qiynagan barcha masalalarni yechishga otamdan beg'araz yordam olganlar. Не откладывая. O'zbekiston yozuvchilar uyushmasi o'sha 32-yillarda agar tashkil topgan bo'lsa, undan keyin hozirgacha men taxminan sanadim bir 20 ga yaqin yozuvchimiz raislik qilgan. Shuning ichida muhtaram yozuvchimiz, dramaturgimiz o'sha o'zbek adabiyotida tashkilotchiligi bilan menimcha yagona eng oldinda turadigan ham o'zbek xalqining ichida yetishib chiqqan ikkita dunyoning katta davlatida katta bir saltanatni elchisi bo'lgan odam Sarvar Olimjonovich Azimov faoliyatiga qarasak adabiyotshunos sifatida ishni boshlagan bo'lsalar o'zini bilimi, g'ayrati, iqtidori bilan rahbarlik lavozimigacha o'sib chiqqan. Sharof Rashidovning o'limidan keyingi talatoplarda Sarvar Azimovga hujum boshlandi. O'zbekiston Kompartiyasi Markaziy Qo'mitasining o'sha paytdagi ayol kotibasi boshchiligida Yozuvchilar uyushmasining majlislar zalida bo'lib o'tgan o'sha yig'ilishda unga asossiz ayblar qo'yilib, tuhmat toshlari otilganda hech kim uni himoya qilmadi. Hatto uning yonida girdikapalak bo'lib yurgan nomdor ijodkorlar lommim demadi. Ayrimlar esa unga ochiqdan-ochiq fitna uyushtirib tuhmat qildilar. Murakkab jarayonni kuzatib turgan jasoratli professor Ochil Tog'ayev nohaqlikka chiday olmasdan rahbarning shaxsiga tegmanglar deya bir o'zi nara tortdi xolos. Bu endi faqat bizga xos emas. Men tan olish kerakda, faqat bizga xos emas, o'sha Rossiya deya ham, Moskva deya ham shunga o'xshagan holatlar. Endi bizga keladigan bo'lsa, Sarvar Azimov demak, esir qul tugay boshladi. Yozuvchilar uyushmasi ikkinchi rais bo'lib keldi. Haqiqatan boyagi aytgan gaplar to'g'ri. Uyushmani juda katta mavqega olib chiqdi. Uyushmada emas, yana qiziqda boyagi mansab shaxsni mansab bezaydimi yoki shaxs mansabni bezaydimi? Shunday savol bor. Aynan Sarvar Azimov shu O'zbekiston yozuvchilar uyushmasi degan oddiyroq davlat iyrarqiziga juda bog'liq emas. Odatda jamoat tashkilot hisoblanadi-da, yozuvchilar. Lekin shuni katta darajaga olib chiqdi. Ya'ni shaxs katta bo'lgandan keyin o'z-o'zidan o'rnim ko'tarilib ketadi-da, shaxs katta bo'ldi. Arslon yakka qolib ketgandan keyin yana boyagi sirtlonlar tashlandi, buni masxara qilib ko'payib ketgandan keyin guvoh bo'lganlar aytadi-chi, deb qattiq gapirib, "Sen o'zing nimang bor yozgan?" degan gaplar, juda haqorat gaplar. Degan hamma jim o'tirgan. Qoida aytdim-ku, kamdan-kam odam unga qarshi chiqqan. O'shanda Ochil Tog'ayev, filologiya fanlari doktori, shaxsga tegilmasin, iltimos deb hech kim ovoz bergan. Yo'q, luqma tarzi. Sarvar Azimov juda katta mansablarda ishlagan, katta amal kurslarida o'tirgan 10 yil tashqi ishlar vaziri va 2 marta O'zbekiston yozuvchilar uyushmasi raisi lavozimida va SSRdagi katta bir imperiyaning 2-3 sharq mamlakatlaridagi bosh elchisi sifatida faoliyat olib borgan. U masalan shu o'zini mavqeidan foydalanib, o'zini xohlagan narsalarga erishish mumkin edi. U yumshoq o'rindiqlarda o'tirib katta-katta orzular qilishi va orzulariga yetishishi moddiy katta ne'matlarga, mol-mulklarga ega bo'lishi mumkin edi. Lekin Sarvar Azimov bunaqa shaxslar toifasiga kirmasdi. U mansab o'rindiqlarining yumshoq kreslolarida uzoq o'tirishni xushlamasdi. Undan ko'ra ko'proq xalqining va ijodkorlarining qo'rqoqdagi xodimlarining qayg'usi bilan yurtning qayg'usi bilan yashaydigan shaxs edi. Shuning uchun bo'lsa kerak, u o'ziga otilgan toshlarni, hatto fisq-fasodlarni, g'iybatlarni ham mayda shaxslar tomonidan aytilgan mayda fitnalar sifatida qabul qildi.
ularga e'tibor bermadi. Hatto yozuvchilar uyushmasida katta zalda unga nisbatan qilingan tuhmatlar bo'lganida va yonida girdikaparak bo'lib yurgan ayrim xalq yozuvchisi, keyinchalik O'zbekiston qahramoni bo'lgan shaxslar tomonidan otilgan toshlarga ham boshida e'tibor qaratmadi. Lekin u kishi ham inson edi, uning ham qalbi bor edi. Lekin vaqt soati o'tganda mana shu otilgan tuhmat toshlari va unga qilingan malomatlar o'zining ta'sirini ko'rsata boshladi. U odamlarning oldida indamay chiqib ketgan bo'lsa ham, hammalaringga rahmat deya jilmayib chiqib ketgan bo'lsa ham, uning qalbida, vujudida katta armonlar bor edi va ana shu armonlar asta-sekin hasratlar, dardlar uning vujudini kemira boshladi. İki marta O'zbekiston yozuvchilar uyushmasi raisi bo'lib ishlagan Sarvar Azimov moddiy va ma'naviy ahvoli nochorlashib qolgan yozuvchi va shoirlarni har tomonlama quvvatladi. Chunki u Sovet saltanatining bir necha davlatlardagi favqulodda va muxtor elchisi bo'lib ishlagan kezlarida dunyo xalqlarining baxtli hayotini ko'rdi. Dunyoning taniqli shaxslari, shoir va yozuvchilarning moddiy jihatdan hech kimga qaram emasligini, bekamukost hayot kechirayotganini bilgach, O'zbekistonning ham mashhur ijodkorlari barcha qulayliklarga ega bo'lgan uy-joylarda yashab, mehnatiga yarasha avtomashinalarda yurishi kerak degan niyatini amalda isbotladi. İlk marta yozuvchilar uyushmasiga rahbarlik 56-57 yillarda yozuvchilar uyushmasiga rahbarlik qilgan paytida Sarvar aka men ham 82 yilda 89 da ham oldim. Shu yozuvchilar mashina berdi. 300 dan ortiq mashina keldi. Yozuvchilar uyushmasida ishlayotgan, jurnallarimizda ishlayotgan mashinka bosadiganlardan tortib, poliva deganlardan tortib, qorovullardan tortib hammasi mashina oldi, puli bor. Sarvar aka xalqqa juda ko'p xizmat qildi. Hatto mana ozod sharafinibdi, xotirasida bor. Odamlarga yaxshilik qilish shioridi Sarvar aka deydi. Haqiqatda va o'ziga o'sha paytda ozod aka o'ziga 24 mashinasini Sarvar aka tufayli olganini faxrlanib aytadi. Chunki u paytda vazirlar, ministrlar 24 deydi. Bu yozuvchining obro'sini ko'taradi. Obro'sini ko'tarish uchun qilingan bu ish. Bizi paxtaga olib chiqdilar, Sharof Rashidovich o'zlari bosh, mana Hamroqul Tursunqulov kolxoziga paxta teryapmiz. Men endi shu yaxshi ko'rardim yozuvchi shoirlarni, o'zim mashina soz bo'lsam ham. Jumanaz Jabborov, Barat aka, Pirmat akalar, Uktam aka, shular bilan paxta teryapmiz endi. Bir payt yoqdan buyoqdan gap chiqdi-da, men aytdim, mani bir o'rtog'im bor, armiyada birga bo'lgan Sharof Boshbekov dedim. Kecha dedim adabiyot gazetasida iy degan dedim. Iy varianti degan bitta hikoyasi chiqdi dedim. Uni dedim odamlar tala-tala bo'lib olayotganini ko'rdim dedim. Bizni chekada dedim. Sizlar ham oldilar, u bizdan masakan yo'q ekan u. Men so'radim dedi, u dedi yo'q ekan dedi. Bir Lenin oblast, Lenin rayon, Lenin ko'cha uy nomer 0 deb yozar ekan dedi. Shermuhammedov aytdilarki, menga dedi yozganlarim bir olib keling dedi. Men bir ko'ray dedi. Olib kelib berdim 5-6 ta narsani. Keyin menga bir 2 kundan keyin telefon qildi, tez buyoqqa keling, muqiddim palonishi deb borsam, ketdik, ha? Sarvar aka chaqiryapti dedi. Men o'qib dedi, bu yozganlarini dedi Sarvar Azimga berdim dedi. Chaqiryaptim dedi. Siz birga boraylik dedi. Bordik, shunday kirsam endi bir bilasizmi? Yigitni nora turibdi-da. Endi kabinetga ham odam yarashi kerak-da. Yarashib shunday o'tiribdi endi eshitib u odamni ko'rib aytgan shunaqa shart qilib haligi qarorlar qabul qilyapti-da. E dedi rahmat sizlarga dedi. Bunaqalar dedi har bir rayonda, har bir qishloqda bor dedi. Biz dedi ko'rmaymiz dedi. Shu 4 ta 5 ta odam dedi yozuvchilar sayiziga o'ralashib yursa bo'ldi bularga dedi. Talantlar hammasi dedi o'shaqda dedi. Daryolarda bo'yida, tog'larda tayida dedi. Shunda men bu odamni yaxshi ko'rib qoldim. Shu voqeadan 2-3 kun o'tdi, bir payt telefon bo'ldi. Yarim kechasi beish ko'chada yurgan yozuvchilar sayozini a'zosi Sharof Boshbekov bo'laman dedi. 2-3 kunda ichida mana Darxonda, men ham Darxonda turardim, o'sha yerda go'zal bir uy oldi. P
Pitsundaga putyovka berdi. 3 oyga. Sharob Boshbekovga. Bir pastda ichida bunaqa narsalarni hal qilib, bir insonni ko'tarib, mana chunki ko'zlik odam ekan, hozir bu O'zbekistonda Sharob Boshbekov degan day darajada dramaturg bo'lmadi-ku. Mana qanday bo'lgan? Sarvar Azim hamma aytardiki, yozuvchilar sayyusi raisi bo'lsa, mana shu Sarvar Azimovday bo'lsin. Sarvar Azimovning qizi Gulchehra Azimovaning aytishicha, otasini shifoxonaga navbatdagi muolaja olishga yotqizishadi. Undan oldin sog'lig'i yaxshi bo'lgan, ammo davolanishdan qaytgach salomatligida salbiy o'zgarishlar kuchaygan. O'zini yomon his qila boshlagan. Papa, в принципе, был очень здоровым человеком. Otam juda sog'lom edi. To'g'ri, qonda qand miqdori ozroq baland edi, lekin boshqalarga o'xshab insulin olmagan. Har doimgidek ota-onam bir yilda bir marta profilaktika uchun hukumat kasalxonasida davolanishardi. Bilasizmi, navbatdagi ana shunday davolanishdan keyin otam men tushunmay qoldim. Davolanishdan keyin menda yomon o'zgarishlar sodir bo'lyapti, qandaydir holsizlanib, quvvatim ketib qolyapti deya o'zlarini yomon his qila boshladilar. Nima bo'layotganiga biz ham tushunmay qoldik. Natijada iyul, avgust, sentyabr, oktyabr mana shu 4 oy o'tgach, otam 4 noyabrda olamdan o'tdi. Buni nima bilan va qanday izohlashni ham bilmayman. U biz farzandlar, akalarim Anvar, Komil hammamizning qo'limizda jon berdi. Poliklinikadan terapevt shifokor kelib, otamni ko'rgan va hammasi joyida, qon bosimi yaxshi deb ketgan edi. Shundan 30-40 daqiqa o'tiboq, otam o'tirgan joylarida ko'zlarini yumdilar va tamom. Nima bo'lganini bilmayman. Balki noto'g'ri davolashgandir, yana nimadir qilishgandir, nimadir bor deb o'ylayman. Bu haqda hamma bildi va gapirishdi, ammo Sarvar Azimovdagi insonni hech kimga almashtirib, tenglashtirib bo'lmaydi. U betakror zot edi. И тем не менее, такого человека, как Азимов, никто не заменит, никто не забудет никогда в жизни. Он был один единственный в своем роде. Sarvar Azimov sovet davrida tug'ildi. O'sha davr ruhida tarbiyalanib, voyaga yetdi, o'qidi. Bir umr o'zi a'zo bo'lgan kommunistik partiya ta'limotiga sodiq qoldi. Ammo keyinchalik u kommunistik partiyaning nizomini yangilangan va takomillashgan tarzda boshqa nom bilan tashkil etmoqchi edi. Uning bu niyati amalga oshmadi. Lekin qanday va qaysi partiyaga a'zo bo'lishidan qat'iy nazar, Sarvar Azimov o'z yurti va xalqi manfaatlari yo'lida xizmat qildi. U O'zbekistonni va o'z xalqini sevar, qadrlar edi.